Odam, seni sog'indim. Ota, ota. O'ylamaysan. O'ylamaysan, kulmaysan. Dilda sozing bo'lmasa, ko'karmaysan, unmaysan, otang rozi bo'lmasa. Ko'plar, ko'plar qilmas hurmating, ko'pga yetmas jur'ating. Bir pul, toji davlating, otang rozi bo'lmasa. Farishtalar yor bo'lmas, do'stlar senga zor bo'lmas, hech kim sendek xor bo'lmas. Otang, otang rozi bo'lmasa. Davroning sura olmaysan, boshlab yura olmaysan, yiqilsang tura olmaysan. Otang rozi bo'lmasa. Ey birodar, kibrga ko'p berilma, qosh ko'zingni chimirma. Mansabingga kerilma. Otang rozi bo'lmasa. Duosin ol, ey farzand, bilgin u zot g'animat. Tushingda ham yo'q jannat, gar otang rozi bo'lmasa. Gar otang rozi bo'lmasa. Gar otang rozi bo'lmasa.